yo'l harakati qoidalarining 327 yo'l belgisida transport vositalarining to'xtash va to'xtab turishi taqiqlanadi. Transport vositalari haydovchilarining to'xtash va to'xtab turish qoidalarini buzishi O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.6 moddasiga binoan bazaviy hisoblash miqdorining 2 barobari, ya'ni 660 ming so'm miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Xizmat vazifasini bajarayotgan xodimga biriktirilgan ko'k yoki qizil yoxud ko'k va qizil yaltiroq mayoqcha bilan jihozlangan hamda maxsus rangli bo'yoq sxemalar va yozuvlar bilan belgilangan transport vositalari bundan mustasno.